chiqadi. O'sha qarornoma ichkarasi hujjat yakunlaysiz. O'sha sizning nomingizga qo'yib yakunlanadi. Keyin nafarsga chiqib shu o'g'limga o'tkazib beraman deb aytadi. Qarzingiz yo'q deyishadi, yana xat kelaveradi. Yo'q, endi sizniki hujjat yo'qligi uchun 3 barobar soliq hisoblayotgan bo'lishi mumkin. Farg'ona tumanidagi Xo'roba mahalla MFda yashaymiz. Qadrdon ko'chasida mana kadastr xodimlari kelib, bizga allaqancha tushuntirishlarni berib, yordamlarni berib kelyapti. Fuqarolarga juda katta yordam beradi. Hamma ham bu yer qonunlarini tushunmagan aholimiz juda ko'p. Ularga ham, hukumatimizga, yigitlarga, hammasiga aholi nomidan, mahallamizning nomlaridan nomidan o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Qurilgan.